Assalomu alaykum, aka uka, qadrli parvozlar. Bugun bizda bitta yaxshi xabar, bitta yomon xabar bor, aka ukalar. Yomon xabar, aka ukalar, olachani sotardik, aka ukalar. Bitta yaxshi, bitta shinavanda parvoz akamiz keluvdi, unga sotardik, aka ukalar. Yangilik bo'lsa, aka ukalar, olachani родной ukasini olib kelib qo'ydik, aka ukalar. Qarindoshimizga ikkita qilib berib yubordik, yoshligida bir juft. Olachani ukasi bu, aka ukalar. Qaytarib kelib yana ko'zimizga yoqqan, aka ukalar. Xudo xohlasa, buni ham sekin-sekin toblab, jangga tayyorlab, chiroyli o'yinni Telegramga tashlab qo'yaman, aka ukalar. Xudo xohlasa, o'ynasak. Xudo xohlasa, aka ukalar, mana go'zal holatda cho'jamiz. Mana big'lari ham yo'q, aka ukalar, mana. Zikkalarga. Bitta чётко holatda, aka ukalar. Qiziqalar, aka ukalar, tomoshaga mana bellari ham ko'rib turibsizlar, aka ukalar. Toza narsa. Aka ukalar, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hali zo'r videolar hali oldinda. Janglarni, xo'roz janglarni ko'rmoqchi bo'lganlar Telegram kanalimizga o'tasizlar. Telegram kanalimiz kanalimizning описание sida bo'ladi. Hammaga rahmat.